Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishbozlari, sigir ishbozlari. Mana bugun 16-avgust haftaning juma kuni, hammangizga juma yom muborak bo'lsin. Biz sizlarga Namangan viloyati Kosonsoy tumani Tergach chorva bozoridan ona bola hamda bo'g'oz sigirlarini navosini yoritishni boshladik. Like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Kanalda mehmon bo'lsangiz, ana shu yerda obuna bo'ling degan knopka chiqib turgan bo'lsa, obuna bo'ling yoki podpisasi bir marta bosib, qo'ng'iroqchani bosmang, tepadagisini. Bizda videolar birinchilardan sizga yetib boradi. Savdosi bo'lib turgan joydan mana mana shu sigirimizni savdosi bilan bolasi bo'lib. Nech pulga chiqdi? 22 millionga savdosi bo'lib turibdi, lekin bergani yo'q. Mana egalari 24 ga sotdik deyapti. Smetan bo'lya. Shu. Qani bo'g'ozlardan ko'ray. Bu bo'g'ozimiz nech pul ekan? Buni nech pul? Bo'g'ozimizga 20 million narx aytyapti. Nechinchi qorin? 3. Keskinda tug'a degan 20 million aytilyapti mana. Narxi 22 bo'lyapti. Bu nechinchi qorin? 4-chi. 4-chi qorin. Usti nechta? 10 ta usti bor. Ha? Ikkoyli bo'g'oz. Ikkoyli bo'g'oz ekan. Mana shu ukamiz nomerini qo'yib qo'yamiz. Shu ona bola sotilmay qolsa agar aloqa chiqib qolsa. Nomerlar 90 uchlik 971 19. Aha. 1972. Hop. Avvalasi bozorda hamma sotib ketsin, lekin biz nomer so'rab qo'yamiz, aloqa chiqib so'rab olaveramiz. Sotildimi? Nech pulga? 24 millionga barakasi bo'pti mana. Nechinchi qorin ekan? 3-chi qorin tez kunda tug'adi ekan. 24. Akalarimiz bo'pti mana. Zo'r. Nasibsin buyurib. Bo'yi shu 25-30 atrofi. Onlaymi? Sirdami? Egasi bo'ldi. Bu sigirimiz ham sotilib. Qanchaga chiqdi? Qaysi savdosi bo'lyapti? 12 ta xonaji. 2 ta xonaji nech pulga chiqdi? 27.5 ga chiqdi. 1 2 ta xonajimiz, lekin ikkalasi ham bo'g'oz bo'lsa kerakda. Bo'g'ozlar qatorida turibdi. Bo'ylari shu 1.25. Yana bu yerda chiqib qolar. Bitta velikan variantlardan ekan ana. Aka nechinchi qorin ekan bu? 5-chi qorin. Necha oylik? Bir hafta, xudo xohlasa tug'adi. Bu boshlagan. Narxi nechi bo'l? 27 million kami bor. Savdosi qancha bo'ldi? 21.5-22 savdo bo'lib turdi. Sotildimi? Idishi ham yaxshi ekan lekin. Telefoningizni aytib qo'ying. 93lik. 268. 88. Aha. Yana 68. 88, 68. Akamizda shunaqa sigirlardan bo'laveradi degan. 5 ta, 6 ta holatga qarab. Shu sigirimiz bo'yi 1.35 teparoq chiqib qolsa kerak. Katta sigir ekan. Mana. Bu akamizda 2 ta bo'g'oz. Kimdir bo'g'ozni tug'dirib sotib foyda qiladi. To'g'rimi? Kimdir kechiroq bo'g'ozlarni yetiltirib sotib foyda qiladi. Kimdir sigir olib bolasini ajratib sotib foyda qiladi. Bu akamiz yetiltirib sotib foyda qilar ekan-da. Nech puldan? Olib kelib foyda qiladi. Yo, olib kelib foyda qiladi. Qanchadan aytyapsiz? Bu 20 million, 10 17 million. 20 aytilyapti, narigisiga 17 aytilyapti. 3-chi, 4-chi qorinlar. Bunisi 2, bunisi 5-chi qorin, bunisi 2-chi qorin ekan.
17, 20. Savda qancha bo'ldi? 16 million. 14 million savda sotdi. Necha oylikdan ular? 4 million. Bunisi tez kunda tug'adi, nargisi? Nargisi 3-4 kunda. U ham shunaqa ekan. Bunisi bir haftada. Telefoningizni qo'yamizmi? Nazar yersin. Ayting. 95'lik 013 60 aha 01 60 01 sigir bozori qaynayapti akalar. Sotdi bo'lyapti. Nech pulga chiqdi? 17.5. 16.5. 16.5 savdo bo'lib turibdi. Bu ukalarimiz 17 savdoni ham ko'rgan ekan. To'g'rimi? 17 savdoni ko'rgan ekan bo'ldi. Barakasim bo'lsin. 3-chi qoringa tez kunda tug'a. Bo'ldi. Hozir ham savdo bo'lib turibdi mana. Dangali qancha bo'lyapti hozir? 16.5. Dangali 16.5 bo'lyapti. Erta bilan 17 bo'lganda. Yaxshi. Xaridor ustida turganlar nomer qo'yamiz. Qani. Beri. Shatta savdo sotdi demash. Sigirimizni. Ikkinchi qorinmi? Ikkinchi qorin. Nech pul bo'lyapti bo'y aka? 15 million savdosi bo'ladi ana. 1.25 atrofida Qirg'iziston shved sigirimizni. 7 oylik bormi? 7 oylik. Bu akamizni 2 ta. Mana. Aka nechinchi qorin bular? Ikkalasi ham. Ikkalasi ham 3-chi qorindan 25 atroflarda chiqib qoladi bo'ylari. Mana shuniki, buni sal pastroq holatida. Necha oylik? 8 oylik. Aytilishi qancha aytilishi? 20 dan kami bor. Savdochi? 18 dan. Qancha deysiz? 18 million 200. Bunisiga bo'pti Nargizchi? 13 million 800. 13 million 800 unisi bo'pti. Yaxshilab bo'lingcha yaxshilab bo'lsin. Nega qidiraverasiz? Zo'r. Qalay emas bizda oltin. Ham bo'lmaysiz. Yaxshilab bo'ling. Bo'ldi. Telefoningizni aytib qo'ying boy aka. 94. 94. Ana shularni ham o'qing, ana shular. Bo'ldi. 702. 702. 94. 94 44. 94 44. Sotilgan joydan. Hoch aka nech pulga ketdi? Rahmat. Qancha oldingiz? Bilmayman degan. Va sotar aka. 2 ta bolasi bor edi. Bolalari qarang pachka ekan lekin. Endi haydab boramiz. Egizakmikan? Voy, mashalloh, ana egizakchilar. Hozir hoj akamizdan va so'rab kelamiz. To burchakda tarozini oldi. Yo'q, shaqa bo'lar ekan dedi unga. Yo tarozdan, tarozdan oldim. Video chaqiryaptimi? Qani? Egizak ekan. 2 ta bo'qotdi bo'pti. Qoyilmiz. Hozir hammaga qiziq bo'lyapti shu. Aka aka bitta fonga olaylik. O boy aka. Bitta fonga olaylik rasmga. Egiz ashlarni. Tar. Aytib. Hop, mana. Taroziga chiqdi. Nech pul? 476 kilo. Qanchaga oldingiz? 15 millionga olibdi mana. Hoj aka nech pul bo'ldi? 40 million. Barakasimiz. Bo'g'ozmi qisirmikan? Yo'q, qo'yamiz. Ha. 2 soya qay g'iza. 40 millionga olib mana. 25 million ikkita bolasi. Ikkita bolasini 26 million savdosi. Ustini nechta ekan uni? Ashekkali simi yurgan. Nomeringizni aytib qo'ying, ish qo'yasiz, chiqmasa. Yo'q, boshqamizga berib yuboraman. Boshqam. Bo'ldi, bo'ldi. Tanishgoh. Sotiladigan bo'lsa ekan.
ما چون منو کشیم هم آب کنیم منو کشیم یخشلا بول منو کشیم برامس سوداس بولید اونو بغاز برای 25 یانو برده بغازمز نیچ بلگه چیده باید که؟ 17 گه برلگانه اولی کن اوپا آمان قرنگ جانوار ده بلو نیچ بلگه؟ 30 میلیون کمی بار جانوار و تکت دیگر نیچه چکارنگه نیچه اویلیک؟ چون چکارنگه 9 اویلیک 30 میلیون ایتلش باقاسه سوداس چه؟ 23 یارم دنگر سوداس مانه سگرلر 15 ده دن آشق 20 ده حطر جن بیرو را تلفونیز بار مه؟ 90 تورلیک 350 تور 17 11 سیزن ایش بول بایگا؟ 20 بر ایتلی یاد ده نیشتا توگه نگه ما؟ چی اکتا ما؟ اکتا توگه نگه ما چونچ خارنگه دیمک بغاز 20 بر دیدیز ما؟ 20 دیدیم سودا کنچا بولده؟ 16 یارم سپت یخسی گرگن لیکن 8 اویلی بولده ما؟ 8 اویلی بود دیخان یخشیس نومیریز برین؟ 93 93لیک 912 73 گرم 73 گرم مزه گفت سیگل را مزه قلب کورین را لایک تی باس کورین را لایک ته لایک تیکن ماش سیگل ما سودا اس بولی اپت انجا بول بیادیز باید که یهش بول گه چیته سودا اس 17 میلیون 100 گه هر دلار چیده کوب تیس کنده تو قاضی که آقیل سپت یهش بایی برای 25 درآمد یکی چهارم مزه گرگه یکی چهارم دو آلمانو دیدی که اکیت دیدم؟ اکیت دیدم. گه من پویا خلای میخی؟ آخشیت که. شنید سودا اس بله آدمه؟ نه. آه شنید سودا اس بله؟ سلام علیکم. سنتیم از بلوگ گرم دیس؟ چی بله آدمه؟ آتی از نهید؟ آهردم که آموز یابیم. نیچ بول گه چیده؟ 19 یارم من اونسی گرده بالاسه خوناجم مه؟ خوناجم 19 میلیون 500 سودا سالیان یو دیا یپ یوک منه شویت زوره بالاس بارم بغاز مه؟ بالاس شده یکی ده همه؟ بده منه خوره کچه شوید دور اگر نگم سو نیشته ساتلده مو یگرمه ها هم بیشتی هر جایدن شوخون گلده شوید هر خل گبله یشتر قلده شوید آب هم بیشتی سکه نیچین چکارن یکینسی یانده اگه بالاسی یکینسی پولو نیچ بول پولو 30 33 میلیون اگه کنم سودا از کنچه بولده؟ 28 سودا بود یپ یو اولا برکه بولده ما؟ کنچه که؟ بحرام جواب ده 18 یارم که 18 یارم یکی چهارم؟ یکی چه؟ پیسکنده دو قاده شو تخصه نیچ بولگه ساته است؟ یه اینگل یکی رو میگه ساته
10 kunda 1.5 million qolora. Kundagi 150 ta. Savdogarlik ham yaxshi. Faqat bilsangiz. Adashib qolsangiz, narx tushib ketishi bor bozorda. Hammasi ham foyda qilmas. Siz kim? Adashib qolsangiz. Aka, kechagi qancha bo'lyapti? Aka, men rozi. Lekin biz Yech bir bo'lyapti? Mana kechagi mana yildan foyda qilmas. 20 savdosi bo'ladi. Bola bu qacha. O'ta barvoq. Mana. Bosh kattaroq sigir. Usti ham bordir 10 ta 15 ta. Xaridorlar turibdi. Mana. Birinchi qoringa bola qunajan. Nechta usti bor? Usti 5 litr usti bor. Sigir arroq variantda mana ko'rib turibsizlar. Bo'yi shu 1.25 shunaqa chiqib qolsa kerak. Aytilish qancha? Aytilish bahosi. Oldingizmi buni? Qanchaga? Sota yo'q bu. Ha, 13. Aytilyapti 13. Bitta savdo bo'ldi. Savdo qancha bo'ldi? Savdo jim hozir. Savdo jim. Hozir. Aka nech pulga ketdi aka? 19 yarimga ketdi. Bolasi qunoydi. Buni 13 degan sigir nomerini olib qo'yamiz. Bola qunojim lekin. Akamizdan nomer olib qo'yamiz. 90 nechalik? Nomer yo'q. Ya. 1.9. Arzon aytganlarda nomer bo'lmayapti. Shunchaki yolg'on ma'lumotdan bo'lib qolishi mumkin bir xillari. Qani? Qanchaga? 24 million 100. Oh, 24 million 100 ga baraka bo'pti mana. Bola bu qocha. Bo'g'oz qisir. Qisir ekan 24 million 100 ga. 5-6 litr usti bor. Yengil. Bola bu qocha. Usti nechta usti? 19 bilan kam bor. Nima deysiz aka? Usti nechta? Usti aka. 10 beradi. Qozog'iston oq boshi 19 million kami bor, 10 tadan kam bermaydi deyapti. Bo'yi shu 1.25 atrofi. Savdosi. Nech pulgacha savdosi? 17 millionga beraman. Bola ham mana Qozog'istonda mol go'sht. Angus deyapti. Angus emas. Angus emas, lekin Avlikolga o'xshab ketadi ekan. Qozog'istonda mol deydi. Greenfordda mollasdi. Qo'yvar desam nima? Greenford tumanlas. Bo'ldi. Ishqa oq boshli bolasida. Mana shu bilganlar yozib qo'yinglar. Telefoningiz bormi? Ha, 93da. 93lik. 272. Necha? 272. 272. 76. Aha. 76.00. Topolmasdan degan joylari bor edi. Yoshligimizda aytardi. Qani. Shola sotimi yo'mosa kerak. Nech pulga baraka bo'pti? Bilmayman. Qanchaga baraka bo'ldi? Savdo bo'lyapti ekan. Bola qunajin. Nechinchi qorin? Usti nechta? Ikkinchi qoringa 10 ta sutga. Nech pul narxi aytyapsizlar? 21 million aytilyapti savdosi. 17 ga boshqani aytyapti. Qancha bo'ldi savdosi? Akam 16.5 million yuradi. 18 ta balaroq bo'ldi. 18 savdo ko'rgan ekan. 16 million 100. 16.5 mi? Ha, 16.5 savdo bo'ladi. Aka nech pulga ketdi? 18 million 700. Havo isib ketdimi yo men isib ketdimmi? Sigirlar yaxshi isib ketdi-da, shuncha qizib ketdi mana. Bolasi qunajon. Kindiklar qunajon. Juda chiroyli sigir bo'ladi. Yenasi ham birinchi qorin ekan. Chi ikkitami? To'rtta. To'rtta chi. Suti nechta? 7 ta 8 ta bo'libdi.
7-8 yıl birga. Sigirni bo'yi 1.30 deb baravam chiqib qolsa kerak. Narxi nech bu? Bo'ldi. Mana. 4 ta. Bo'ldi, gap yo'q. Bahosi nech bu? 16.5 qilishdi. 16.5 savdosi bo'lyapti. Anjonlik. Anjonlik akalarimiz ketdi. Xo'yib. Bu aytib qo'ying bizga ham nomerni. 93. 93lik. 245 ha 945 0307 Chortoq ha gap yo'q akamiz Chortoqdan yuz tanish ismingizni bilmayman nima edi Abdullo akamiz bola g'unajon nechta tugan 3-uchinchisi nech bunlar qaytyapti aka 22 aytilyapti nechta suti bor buni 8 litr sutga. Savdo qancha bo'ldi? 19 savdo bo'libdi. Bo'g'oz qisilligi? Ne bilmayman, mehmon yo'q. Doim olib chiqasiz. Nomer qo'yasizmi? 90 90lik. 670. 670. 1646. 1646. Baraka bo'ldimi? Ana. Shuvat. Nenas qaytdi? Oldingizmi? Nima bu degan joyda? 1.5 tonna bo'ladigan novosar ekan. Bu egasi kim buni? Sizdami? O yenasi qayerda buni? Mana yenasi aka. Mana yenasi. Bo'g'ozmi qisir menasi? Yenasi 4 oylik bo'g'oz. 4 oylik. Xonadagi nechinchisi? 3-chisi. Xo'p, 3-chi qoringa bo'g'oz ekan. 8 ta chishi ko'rindi. Usti nechta? 15 ta. Puli nechmi? Puliga 45 kam bor aka. 45 million kam bor. Savdosi qancha? 35 million qilyapti. 35. Nomeringizni aytib qo'yingchi. 94-lik 988 86 aha 99 86 bo'ldi. Oqshivetlar kimniki? Oqshivetlar kimniki? Mana mollar ham bor ekan, puli yengillaridan. Mana mollar egasi. Mana uni sotdim 20 tonga. Mana shu 24 millionga baraka bo'libdi bola bu qocha. 10 ta lasti borda. 3-chi qorim bo'lsa. Akalar sotildi mana buni hozir. Oq bosh, qora bosh deyotdik o'sha sigir. 17 million. 17 million. 17 milliondan ikkovi. 17 milliondan. Ikkalasi 17 dan 34 millionga baraka bo'libdi. Qayerga ketdi? Shaharga. Savdogar akalarimiz foydalanishga olibdi. Sen sotasizda? Ayting. 94. 94lik 871 0002. Mash akamiz oldi sotaveradigan agar ishvozda bo'lsa. Mana savdosi chiqqan mol 17 million. Ustiga qo'ydi. Foydasi bo'lsa sotibdi. Bolasi bu qochasidan. Nechinchi qorin? 2-chi qorin. 2-chi qorin. Suti nechta ekan? 10 ta suti bor. Bo'yi shu 1.25 atroflarida. Narxi nech pul deyapsiz? 22 deb. 22 savdo bo'ldimi? 18 savdo. 18 savdosi bo'ldi. Ketdi. 18. Yomon bo'lsa. Bola u qocha. Biz nomerlarni qo'yib ketaveramiz. Yoqqaniga aloqa chiqib bog'lanishingiz mumkin. Telefoningizni qoldirasizmi? 94988 8699. Bo'ldi. Hozir mana nomosga nomer bergan akaga aloqa chiqamiz. Shu bitta odam. Rahmatjon. Thank you.
Opa yegiz mi kan? Yegiz mi kan aka? Yegiz mi? Yetimcha qo'shilgan. Ana novochasi qo'shilgan aka. Ha, bitta mana u qo'shilgan ekan. 18 bo'lyapti uchalasi. Uchtasi 18 bo'lyapti ekan. 200 ming ekan. Mashallah adam sekin beylanday qolmoq. Ana shu oqsoqollar savdo qilishyapti. Bo'ldi. Bora ola. Ola buni aka. Rasiz. Turgizib olingchi. Nechta tug'gan aka? Birinchi qorin. Olasini ham sigir qilsa arzi degan. Yaxshi. Nechta usti bor? 8 ta hozir mashg'ul. Mol juda arifroq ekanda. 8 ta usti bor ekan aka shu holatiga. Narxi nech bo'ldi yoz? 18 ga ozgina o'tib beramiz. 18 millionga ozgina o'tib beramiz deyapti. Bo'g'ozmi qisirmi? Hozir qosib ketdi. Kuyukka kelib qolgan ekan. Yonda bolasi nechinchi bolasi? Birinchisi. Savdo nech pul bo'ldi dedingiz? Hozir 17 bo'lyapti. 17. Telefoningizni aytasizmi? 97. 97lik 829. 829. 17. 2ta 17. Sog'ligi joyida? Sog'ligi 10 kunlik. Endi hali sal arifrog'i. Arendada turgan bor. Arendada? Mollarni ham arendaga berasizlarmi? Ha, oyiga pul berib arendada yuradi. Qancha arendasiz? 400 mingdan berasiz. Yo'q, o'zlar boqadi. 400 ming arendasiz. Yerda yurgan qaroz qopdi. Mol arendasi qiziqqan akalar uchun mana bitta ona bola sigirimizni sog'ib, boqib ichib yurishi 400 mingdan ekan arendasi. Katta qani, savdosi bo'layotgan shvetimizni bolasi buqacha. Bor. Bor. Bor baraka demoqchi bo'lib turibdi. Qanchaga? 14 million 700 ga belgisi qistab turibdi akamizda. 15 ga bermagan ekan. Ha, 15 ga bermagan ekan. Endi bozorda ikkinchi tug'ish ekan, bolasi nima bo'ldi? Ikkinchi tug'ish bolasi qancha? 14 million 700. Bering, bering, bering bitta. Oxirini yaxshi yakunlik zo'r bo'lsin. Qani ket. Oxiri barakamni tugatib qo'ying desam. Ko'rsatib turaylikchi. Bola bunaji shved. Amaki nechinchi qorin bu? 3. Puli nech bo'l? 20 aytilyapti. Suti nechta? 6 litr sutga. Savdosi qancha bo'ldi? 18 ga berishmabdi. Xaridoringiz naqmi? Ha, bor, bor. Bo'ldi. Uni ajinda o'zini savdo qilib turibdi. Nech pul bo'lyapti? 8 o'ziga. Mana buni 7.5 hozir akamiz savdo qilyapti ekan. Lekin 8 savdo ko'rgan. Olingan, sotilgandan ko'rsataylik qani. Barakasi bo'pti mana shu. Ha, 18 bo'ldi. 18. Yaxshi bobolarni ham olib kiring. 18. Bolasi g'unajin ekan. 18 millionga barakasi. Ha? Usti yo'q hisobda. 18 million? Ha, 5 oylik. Bo'g'ozmi? Yo, bo'g'oz ekan akalar. Batareyaga yutib chiqdi. 5 oylik bo'g'oz, 18 million. Akalar, shuning bilan videolarga yakun yasaymiz. Manzil Namangan viloyati Kosonsoy tumani, Tergachcha ovozlari haftaning juma kuni bo'ladi. Kelaverasizlar bemalol. Hamma yomon.